Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib borish aka ukalar, qo'yish bozori, qo'chqorish bozori. Bugun hafta kuniga chorshanba, 2025 yil 4 iyul. Obunachilar, hammangizga kelayotgan Qurbon hayit muborak bo'lsin deymiz. Bugungi, xudo xohlasa, narxlar o'ta arzon bo'ladi. Mana shunaqa toza yosh qo'y so'raganlarga keldi, obunachilar. Soni 12 dona, yeb ichishlari zo'r. O, bir joyga olaman degan obunachilarimizga 4 million 300 ming so'mdan доставка qilib beramiz. Ko'proq olaman deganga soni ko'p, obunachilar. Ekrandagi nomerlarga aloqa chiqarasizlar. Yoshlari qo'zi, 2 tish, 4 tish. Jonivor bo'ylari 80 плюс, obunachilar. Hammasi toza qo'ylar. Layk bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Kanalga obuna bo'lishni unutmaymiz. Доставка larimiz bor. Bitta olganga ham доставка qilib beramiz. Bular hammasi zo'r. Sog'lom bo'ylar, jonivor. Hammasi zo'r. Ekrandagi nomerlarga aloqa chiqaramiz, tanish bilishlarga поделиться qilib jo'natib qo'yamiz. Qo'yish qo'zlarga tavsiya qilamiz, jonivorlar. Hammasi zo'r. Quloqlari butun, cho'pon yeni solingan xolos. Bo'ynida sirg'alari ham bor. Bitta bitta o'tkazib ko'rsatib qo'yamiz. Mana bunaqa kashtanlari ham bor ichida. Оптом iga 4 million 300 ming so'mdan, bitta olganga 4,5 million so'mdan tanlab ola olasizlar. Jonivorlar hammasi zo'r. Ishqibozlarga tavsiya qilamiz. Manzil: Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Saroyda. Ko'proq olaman degan obunachilarimizga ham, ko'proq, 20 ta, 30 ta olaman deganlarga bor. Ekrandagi nomerga aloqa chiqarasizlar. Layk bosib, kommentariyga o'z fikrlarini qoldirib ketasizlar. Tanish bilishlarga поделиться qilib jo'natib qo'yamiz. Obuna bo'lishni unutmaymiz, obunachilar. Bizni kuzatishda davom etasizlar. Xudo xohlasa, yana videolar qo'yishda davom etamiz, obunachilar. Ishqibozlarga tavsiya qilamiz. Bizdan layk bosib obuna bo'lamiz. Xudo xohlasa, yana videolar chiqarishda davom etamiz.